Bitta duo qilib bering. Dola duo qilib bilarmi? Duoxim, Alloh rozi bo'lsin. Sizning xayringiz chiqib dargohida qabul bo'lsin, duoxim. Rahmat. Shu videorolikka layk bosganlarni ham uyiga fayz baraka bersin, qurbon hayitingizlar baraka zo'r bo'lsin. Do'stlar, eng ko'p layk bosganga xudo xolasa Lacetti avtomobili Gentra 2021 kutibdi. Tuan baraka do'stlar qo'llarida. O'zimiz jo'rajon. To'lang kuni bugun. Do'stlar, assalomu alaykum. Zars bo'lmi? Do'stlar, mana ko'z ojizlarga hozir birinchi hayitlik bilan tabriklab, ko'ngillarini olib ish maqsadida keldik. Xudo xolasa, ularni ham duosini olganimizdan so'ng yana boradigan joylar bor. Videorolikni oxirigacha ko'ramiz. Samiglarni do'stlar, Elparvar oyoqda. Gazini bos o'zbegim. Islomjon. Nima ekan? Mana ishni qabulay ekan. Elparvarlikmi? Elparvar. Elparvarlik shunday bo'ladi, Islomjon. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musa va Bahodir. Va Islombek Murod. Aka, gazini bosdan bitta bo'lsa. Gazini bos o'zbegim. Azizlar, hammalarni hayit ayyomi bilan tabriklayman, muborak bo'lsin. Rahmat aka. Meni ismim bilmaysiz. Maxsjonga o'xshab, ya kelinglar, meni ham qilmasa ham uni o'ldiradi bu. Maxsga o'xshab, hamma farzandlarimiz mana shu yigitlarimizga o'xshasin. Aka, biz uyimizdagi bilasiz, qancha vaqtga bir ko'ra ota-onalar kuyib ketadi. Uylanganlar xotin bola chaqasi faqat efirdan ko'rib to'nayapti qo'lsiz Elparvarni. Mana shu seni dada. U urushga ketmagan, YouTube'ga blogger bo'laman deb ketgan. Men. Yaxshi. Bizdagi o'g'illar, bolajonlar, bolachalar bilan faqat. Kostyumimizni parizlarni juda ham chiroyli qilib qo'yishibdi. Alloh barakasini bersin. Parizlarni mana qaranglar. Mashina chiroyli qilib qo'yishibdi. Robotski tuman hokimiyatiga, 11-chi marta hokimiyatga tashakkur bildiraman. Hadis rahmat, mana shunaqangi domlay. Shunaqangi chiroyli qilib qo'yganlaringiz uchun. Yuraydan bir rahmat. Allah razı olsun amalarda. Assalamu alaykum anca. Bayramınız bu ne? Hazla, hoza. Nima deyladi? Dunyoda har xil holatlar bor, har xil odamlar bor. Ya'niki hozir mehrga muhtoj nogironi bor oilalarda imkoniyatimiz boricha ko'nglini ko'tarib bayramda eng yomon narsa bo'lsa kerak bu hayotda bayram kuni hech kim tabriklamasa yoki hech kim bir yo'qlab kelmasa bundan yomon narsa bo'lmasa kerak. Shunaqangi insonlar ko'nglini ko'tarsak, duosini olsak, mancha juda ham yaxshi. Sizlarga tavsiya qilib qolaman, bayramda albatta yaqinlaringizni bayram bilan tabriklab qo'yinglar. Qurbon hayit bayrami hammamizga muborak bo'lsin. Yozini bo'lsin o'zbegim. Assalomu alaykum. Assalom. Sinchimisizlar? Oling. Oling. Ko'pchilikni haqqi Xudo xolasa. Rahmat. Xo'p. Alloh aytsin. Kelis, bu yoqqa chiqing. Kel. Xullas, bu yigitimiz Shuhratbek, men aytganim, bu turmush o'rtoqlar o'tib ketgan. Uy hozir kirib ko'rsang, operator kirib ko'rgan. Uy bularga 3 ta farzandi bor. Bularga uy iloji kerak. Bir xonali bo'lsa. Bu uy kim aka? Bu uy tushuntiring vaziyatni. Tog'alarniki. Xo'jayiz tog'alarniki. Bularga uy qilish kerak. 3 ta farzandi bor. Bitta qanaqadir bir xonali, 2 xonali. Hozir bu ayaqa To'ytepaga borgan ekan. Xullas, kreditga olsa ham bu to'la olmaydi-da. Bu 8 nechi kilo oyligingiz? 14. Ana uchta bolasi. Bo'lmaydi. Shunaqa. Bo'g'olas harakat qilamiz-da, qo'ldan kelgancha. Bu narsa bo'lib qolsa, imkonini qilib beramiz. Qadrisi bilib oldik-ku. Siz bilanmiz-ku, bo'g'olga o'zingiz aloqalashib qana qilamiz. Opa,
Hayatlarni yaxshi o'tkazinglar. Xullas o'rtoqlar, mana bugungi shu Elparvar jamoasini va mana sizlarni xohlasa haqiqilarga atab qilgan ehsonimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'pchilikning duosini oldik. Bu hammasi avvalambor sizlar uchun Allohning yo'lida qilingan ehsonlarni o'zi Allohning o'z dargohida qabul qilsin. Hamma hissasini qo'shgan insonlarga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xohlasa qo'ldan kelgancha harakatdamiz. Hammangizga rahmat. Aziz yurtdoshlar, sog' bo'lasizlar. Men Shuhratbekka gap so'zlarga qo'shilaman. Bu sizlarning nomingizlardan, Elparvarning nomidan. Bu ko'pchilikka bu hozir to'g'ri tushunasizlar, tag'in sizga bilaman, darhol hali bizani negativchilarimiz bor, noto'g'ri tushunishmasin. Bu ibrat. Maqtanish emas. Bu ibrat, biz mana barchani mana shunday bo'lishligiga chaqiramiz. Elparvarga rahmat. Ularni tarbiya qilgan uchun ota-onalarga rahmat. Mana shunda farzandlarni voyaga yetkazib, eng asosiysi vatanni qoriga, vatanni xizmatiga, yurt boshimizga kamarbasta bo'lishi uchun shu darajasiga yetkazib bergan uchun biz avvalambor ularni ota-onalariga ming rahmat. Rahmat. Shuhratbek do'stim, omon bo'lasiz jigarim. Men necha marta hech chaqirsam labbay deb kelishadi. Mani ham ko'pchilik bilishadi, vatandoshlar, men shu biron bir ko'zi ojizimiz mendan rozi bo'lsa, shu hayotdan bir rozi bo'lsa, boqimanda bo'lmasa biz xursandmiz. Barchaga rahmat. Sog' bo'lasizlar. Yaxshilik ko'rishingiz hamisha hamma vaqt bo'linglar. Sog' bo'linglar. Rahmat. Yazini bo'z Shuhratbegim. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, biz Chorsu bozoridamiz. 32 ta paket. Bizda hozir maqsadda bo'yni qotib qolgan chap ko'nga qiyjaymayapti. Sanja xafa bo'lmaysizlar o'rtoqlar. Fek kottarabi. Azizlar, mana Elparvar. Tomosha qilamiz yo'g'ini. Mashinalarda joy yo'q. Bunaqa insonlarni qizil kitobga biz kiritishimiz shart. Allohu akbar. Ushbu videorolikka like bosganlarni ham uyiga fayz baraka bersin, qurbon hayitingizlar baraka zo'r bo'lsin. Qurbon hayit bayrami hammamizga muborak bo'lsin. Yozini bosingiz bekin. Yozini bos, Shuhratbegim. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, biz Chorsu bozoridamiz. Xohlasa katta xayriyamizga bugun sho'tdan ro'zg'orliklar qilamiz. Biz faqat qo'y o'zini go'shini tarqatish emas, balki insonlarga ro'zg'orlikka ham xohlasa to'liq qilib qilib berish niyatidamiz. Qalaysan? Yaxshimisan? Cholularing yaxshimi? Tak, menga qara. 5 kilolik qilasan-da. 5 kilo, 5 kilo paket qilib 32 ta paket qilasan. Qizil chiqaring. Yo, qizil ko'k aralash qilaver, farqi yo'q. Bo'l, 5 kilodan 32 ta. 32 ta paket. Paket yirtilmaydigan qilib 2 qavatli qilib ber. Ko'rdingmi? Bosinglar, ehsonga. Mambet maniki. Kelsanglar, hamma narsa bor. Gumma, pirajka, hot-dog, gamburger, cheeseburger. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rmaysizlar? Ko'rmaysiz. Piyozni ish bo'lyapti. 1.5 ming. Ko'p olsang qancha qilib beradi? 32 ta paket bo'lishi kerak. Qilib bering. Tak, yog'li nech bo'lyapti? 1 litrlik 16 ming. 2 litrlik. 2 litrlik 32 ming. 32 ta bering mana shu yoqni. Qaysidan? 1 litrlikdan 2 litrlikdan. 2 litrlikdan. 2 litrlik. Mana akalarimiz ziravor sotadigan akalarimiz ham bizni ko'rib qolib, ehsonga podeskadamiz deyishdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ayyomlar bilan o'zingizlar yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Charchamayapsizlar? Suvdilar bo'yaptimi? Xudoga shukr, aka. Shuni zamon bo'lsin. 32 ta xonadonga, aka. Tushundim. Oshlikka
to'tga qilib berishdi. Alloh rozi bo'lsin. Bu yerda mana tuxumchi akamiz ham xudo xolisa Allohning yo'lida shu xonadonlarga xayriyaga qo'shilyaptilar. Alloh rozi bo'lsin. Savdolarni barakasini bersin. Xudo xolisa mana shunaqa ittifoqda katta ehson qiladigan insonlardan qilsin. Rahmat aka sizga ham. Assalomu alaykum. Xalis. Azizlar, mana Elparvar. Ana zo'r gapi bor. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev va Bahodir Qurbonov. Vacha. Qani, yarashdimi? Sarraz o'zini qo'shib qo'ydi bu ana. Xullas, assalomu alaykum. O'rtoqlar, biz manzilga yetib ketdik, yetib keldik. Mana masjidda o'sha ko'zi ojiz insonlarni juda ko'p yashaydi. Va mana bu hokam ayting o'zingiz sharoit to'g'risida. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz, hurmatli fuqarolarimiz, barcha-barchamizga, hammaga, barcha musulmonlarimizga, barchamizga hayit ayyomlari muborak bo'lsin. Qurban hayitlari muborak bo'lsin. Keyingi yil ham billa qilishligini Allohning o'zi nasib ro'z aylasin. Siz bilan bizga kelgan balolar o'sha bobolarga boraversin aziz vatandoshlar. Bu Bayot tuman fuqarolar yig'ini ko'zozlar jamiyati, ko'zozlar mahallasi. Bu yerda 1233 ta xonadonimiz bor. Aksariyati ko'zozlar. Qurajon betda Elparvar jamoasi, Elparvar jamoasi ihson qilishga kelishdi. Alloh ajrini bersin, baraka topsin, sog' bo'lsin. Kecha Shuhrajonni o'zi ham aytdi, hurmatli yurtdoshlarimiz, bu sizlarning nomingizdan. Xudo xolasa. Bu Elparvar jamoasi Elparvarni poddershka qiladigan insonlarimiz va hokazolarning nomidan xudo xolasa. Tomosha qilamiz yog'ini. Assalomu alaykum. Hayitlaringiz bilan. Birozgina ko'pchilikning nomidan ehsonimiz bor edi. Rahmat. Ro'zg'orliklar, go'shtlar hammasi bor. Yo'g'lar. Dargohida qabul. Buni mana bu shirinliklar xudo xolasa biz o'zimizni yaqinlarimiz nomidan hammasi. Rahmat, niyatingiz qabul bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsinlar. Nima niyatda ihson qilgan bo'lsanglar, ihsoningizni Alloh dargohida qabul qilsin. Dardlarni, dardlarga Alloh shifo bersin. Hammamizni mushkullarimizni oson qilsin. Sizlar bizani qo'llabsizlar, sizlarga Allohim sizlarni qo'llasin. Hamma o'zi bandim desin, bandim desin. Rabbina atina fiddunya hasanata va fil oxirati Hasanatlar qinnazadan. Rahmat. Alloh bo'l. Rahmat, opa. Hayotlaring yaxshi o'tkazinglar. Ketdik ikkinchi etaj. Ikkinchi etajga ekan. Tak, narsalar. Assalomu alaykum. Xo'rasmi, qo'ychi? Keling. Yo'q, o'tirishga vaqt yo'q, aka. Hayr, men o'zim duo qilib qo'yaman. O'tiringlar. Assalomu alaykum. Ilohobek. Xudoga ihsonlandir, g'ohida bemuqson qabul aylagin Allohim. Şu insanların ne şeriniyatı olsa ziyadası bile adı ettin. Allah'ım ihsan kıyalarının şeriniyatları buladı. Sence biz geçmezsen sen git ediyenleri buladı. Allah'ım ziyadası bile adı ettin. Fakirler vardı göre. İnsan gerçeğine bırıp bırmaya kıpırken günahlarını bizim geçirin. İki dünyada saadetli buluşlar nasip edin. Allah'ım her işi bizim kollak kuvvetleyin. Allah'ım. Azmini ihsan alıp geliyorduk sile gelke. Ayyom ila bilan qo'p qo'yib bir chekka mamtga qo'p qo'y. Xotir o'kib to'g'rilaydi o'zi. Keling, menga qara. Bo'ldi, bo'ldi. Soat 1 da borlaring choyxonaga. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Akbar. Ayyomlar bo'ldi, o'zlar qo'ydi. Yo'q, dali.
حالی که نمی‌دونم. آشیزی شنو فردام رئیسی. نه یه تبتکار. نه من آشیزی خوب کیته. نه خوب. اوه زیزی چیزی داری حالا. یکی گیت مس. با یکی گیت مس. بلاسیم بطور ریسپون میگیم. بله بله من خواستم دیگه. نشته من بله. آنجا من باهم شد. خم است مفتو کوی پیلو. یا خدا آنجا دیگه واقعیه. شوی گیت مس. اوه زیگ مس. اتاق نسن بر دوام. من شونو فرزند کیتیانو. من شو شوند فرزند تو شراب جدی فرزند فرزند. اما کیم لگه حالم لگه الله عمر لرده سلیه بارکات بیارگن نمی کی نه دار بسی نه لرگی تاز بیارگن شو شرا جانو راحت لرن کار بیار سلیه تو بیار سلیه لر ازاب بسی بس لر فراوان کی بسی اشتر رواج بیار خمالان رب ناتی نفی دنیا خسنا و فی الاخرت خسنا وقی نه دار بندر صلی الله علی محمد صلی الله سلام فوزی کی کرم کی رحمت کی الله آمین اللهم اونو حج لگی سی چاکر سی ایرایا خاتون زبر پیری الله من گفت داشته من قرباسلا من خواه لردم کی من فرزندم من شی گیتم از بوکشا گیرش میگنه چونکی تورو چنیره وطنم از یورتم از کارگی یاری دیگر فرزندارم از خام از دوری کمه گیر اون اقین انسان لانی قزل کتاب که بس کردشم شد وطنم از یورتم از کارگی Prezidentimizga, yurtboshimizga kamar basta bo'ladigan insonlardan biri. Alloh rozi bo'lsin. Men o'tirib turibman bura. Shavkat Shokir Romanovich blogerlarga. Qo'rqmanglar-da, to'g'rimi? Super. Yashang. Hamma joyda ishlaymiz. Bo'ldi, qachon aytsangiz kelaman. Xatga borsiz. Aniqmi? Aniq. Piyoz mandan. Ayollarga borsak, hatto suhbat o'tkazib, hammasini eshitib ko'ramiz. Yoningiz omon bo'lsa. Sog' bo'ling. Men gurchlab kelaman, gurchlab ko'p keladim. Bu tog'a bu mana manasi sizga kimga olib borib berish kerak buni? Ha, men buni Vohid. Ya, mana polvon bor ekan kichkinalar. Ke, polvon bu yoqqa kelgin. Ke. Men sizga dodangni uyga olib borib bergin shuni. Xo'pmi? Ko'tar olasizmi? Ana, qaranglar, qottasini ol. Hop polvon, hop polvon. Uy! Molodets. Mana aka. Yo, ko'pchilikning nomidan xudo xolasa, ber, hakmat. Go'shtlari bor ichida olib, xaladingnikiga solib ana qilasizlar. Tak. Yana nima qoldi? Tuxum. Ha. Mana aka. Xudo xomid. Kim ehson qildi? Xudoy xudoni Allohim ehson qilgan insonlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Amin. Xafa va kamchilik bo'lsa, afv et. Amin. Ilohiy lavonda bizga qilgan bo'lsa, Alloh ming barobar joyini to'ldirdi. Bizda qatiganlari juda ham Xudoning huzuriga beparda siz duolarni chiylab yetib borar ekan. Inshaalloh. Ularni har doim hayz himoyasi bo'lsin. Sizlarga ham Xudo quvvat bersin. Alloh akbar. Rahmat. Yaxshi o'tkazinglar hayotingizni. Assalomu alaykum. Elparvardan kelgandik. Bayramingizlar bilan. Kelishni oling. Yo, yo, kirmaymiz. Bitta duo qilib bersangiz. Duo qilsa. Rahmat. Yuringlar. Rahmat. To'xtang, olib beraman. To'xtang. Ana qani ham beringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yilbarvardan kelgandik. Ala ilohi amin. Alloh taolo rizqingizga, umringizga baraka bersin. Agar siz bizga 100 bergan bo'lsangiz, Alloh sizga 1000 bersin. Yetganingiz. 1000 bergan bo'lsangiz, Alloh taolo sizga 10000 bersin. Yetganingiz. Bolachaqingizda umrini rizqini ko'ring. Ilohi shukr. Ya sizga o'xshagan mana shunaqa bo'lib, hammaga ehson tarqatib bir kambag'al bir bechoraga yaraydigan bo'lib, oqil dono bola bo'lsa. Alloh akbar. Sog' bo'ling. Hayrli nasib tilayman.